kechasidagi vazifalar, kechasidagi ibodat, kechasidagi zikr deganda ko'pchiligimizning xayoliga eng yaxshisi kechasiman uxlamay chiqish degan xayol keladi. Chunki palonchi kechasimasdan uxlamasdan namoz o'qib chiqar ekan, pistonchi zikr qilib chiqar ekan, ana shuni oqibatida vali bo'lgan ekan, yuqori darajalarga erishgan ekan degan gaplar, so'zlar, rivoyatlar, yozuvlar ko'p. Lekin aslida shu gap to'g'rimi? Ya'ni butun kecha bo'yi mijja qoqmay chiqish to'g'rimi? Albatta noto'g'ri. Buni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'zlari qoralaganlar. Mashhur 3 sahobiyning hadisi bor. 3 kishi kelib Rasulullohning uylaridan, onalarimizdan u zotni kechasi uyda turgan holdagi ibodatlari haqida so'raydilar. Onalarimiz borini aytib bersa, haligi 3 kishiga oz ko'rinadi. Oz-ku bu deyishadi. Keyin o'zlaricha aytadilarki, payg'ambar alayhisolatu vasallam payg'ambarlar. Bu kishini avvalgi va oxirgi gunohlarini Alloh taolo o'zi mag'firat qilib qo'ygan va buni Qur'onda aytib ham qo'ygan. Shuning uchun bu zot uncha ko'p amal qilmasalar ham bo'laveradi. Ammo bizchi, biz endi oddiy odamlar ko'proq urinmasak bo'lmaydi. Deb bittalari aytadiki, men bugundan boshlab kunduz kunlari doim roza tutaman, og'zim ochiq yurmaydi deydi. Ikkinchilari, men ibodatga ajralib chiqdim, bugundan boshlab kechalari mijja qoqmasdan ibodat qilib chiqaman deydi. Uchinchilari, mana shu niyatda, ibodat qilish niyatida men bu dunyoda uylanmay o'taman, nikohlanmay o'taman deydi-da ketishadi. Bir fursat o'tib, Rasulullo akram alayhissalotu vassalom kelganlarida onalarimiz bo'lgan voqeani-yu haligi 3 sahobiyni niyatlarini ham aytib beradi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom tashvishga tushadilar. Tezda shoshilib masjidga borib, namozni o'qiganlaridan keyin minbarga chiqib gapiradilar. U kishi faqat muhim gaplarnigina minbarda gapiradilar. Minbardagi gaplarda aytadilarki, sizlarga nima bo'ldiki, ichingizdan bundoq, bundoq, bundoq deydiganlar chiqibdi deb haligilarning gaplarini aytadi. Bilib qo'yinglar, Allohdan eng ko'p qo'rqadiganingiz menman. Allohga eng ko'p ibodat qiladiganingiz, yaxshi ibodat qiladiganingiz menman. Men roza ham tutaman, og'zim ochiq ham yuraman. Kechalari ibodat ham qilaman, vaqtida uxlayman ham. Va ayollarni nikohimga olaman, nikoh meni sunnatimdir, kim meni sunnatimdan yuz o'girsa, mandan emasdir, dedilar. Ana payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning kechasidagi ibodatlari shu tarzda edi. Vaqtida uxlar edilar, vaqtida ibodatni qilar edilar. Ana shu rivoyatlar, bu boradagi barcha hujjat dalillarini to'plagan ulamolarimiz, ruhi tarbiya mashoyixlari aytadilarki, bir kecha kunduz 24 soatdan iborat. Ana shu 24 soatdan 8 soatini uxlash mu'tadillikdir. Ya'ni bir kishini bir kecha kunduzdagi uxlashga ajratadigan vaqti 8 soat bo'lsa mu'tadil bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Undan oz bo'lsa o'zini toliqtiradi, undan ko'p bo'lsa dangasa tambal bo'ladi. Ana qolgan 16 soatni demak endi harakatga, kun tartibiga kiritaylik, 8 soatini kun tartibida uyquga ajrataylik dedilar. Xususan buni Imom Abu Hamid al-G'azzali rahmatullohi alayh o'zlarini Ihyo ulumul din kitobida alohida ta'kidlab aytganlar. Demoqchimizki, ibodat qilish kerak, lekin sunnatga muvofiq qilish kerak. Men o'tkazib yuboraman hammadan deb o'zi urinib, toliqib sunnatga xilof ravishda qilganda savob ham bo'lmaydi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, kim kechasi ibodat qilib mudrab qolsa yotib uxlasin. Bo'lmasa duo qilyapman deb o'zini so'kib qo'yishi ham bor. Uyqusirab. Ana shu holatlarni, demak, biz bu vazifalarni o'rganishga kirishdan oldin bilib olishimiz kerak. Demak, xulosa shuki, bu ma'noda katta-katta kitoblar yozilgani ham bor, lekin mashoyixlarimiz ulardan saralab olib, bizlarga
bitta o'rtacha hol mo'min musulmonga og'ir ham kelmaydigani, yengil ham kelmaydiganini taqdim qilishgan. Undan ham har kim o'zini holiga qarab, e'tiboriga qarab oladi.